Qizlar, sizlarga zo'r narsa ko'rsatmoqchiman. Har doim bilasizlar, mani o'zimga ravo ko'rganim sizlarga ham ravo ko'raman. Qizlar, shunaqa zo'r profil topdim и o'sha profildan mana shu постельный бельё ni oldim. Этот 100% жатка ekan. Manga dazmollanmaydigani kerak dedim, 100% жатка berdilar. Shunaqa materiallari zo'r ekan, qizlarjonlar. Mana shunaqa расцветка sini oldim, har xil gullilari bor ekan. Ikki kishilik, bir kishiliklar bemalol zakaz qilsanglar bo'ladi. Отметка qilib qoldiraman, qizlarjonlar, anaqasini, niklarni отметка qilib qoldiraman и этот telefon nomerlarini ham qoldiraman. Mani nomimdan chiqsanglar, zo'r скидка qilib beradilar. Qizlar, manga ham shunaqa chiroyli narx qilib berdilar. Man bozorda bunaqa narx ko'rmagan edim, to'g'risi. Yumshoqligini buni, voy, rosa приятный ekan judayam. Qizlar, bemalol zakaz qilib olsanglar bo'ladi. Man hali yana narsalar zakaz qildim ularga, yana постельный бельё lar zakaz qildim и faqat shulardan olaman, xudo xohlasa. Sizlar ham bemalol zakaz qilib olsanglar bo'ladi, qizlarjonlar. Mana bunaqa сиреневый, bunaqa нежный sini zakaz qildim и жатка.